Dostlar, Gentra'ni qop qorasini so'raganlarga marhamat. 2022-yilgi o'sha avtosalondan bozorga chiqqanlaridan nima deydi? Hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan. Salon zavod holatdagi qop qora 3-chi pozitsiya Gentra. Do'stlar, narxini so'raganda buni videoda ko'p ham cho'zmayman. Endi hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan. O'shaning uchun ko'p ham videoda cho'zmaymanda. Nomerlari bilan boshdan narxini aytib qo'yaman. Qiziqqanlar telefon qila olasizlar. Mana yurgani 228 km do'stlar. 228 bu yoqda mana bezbag interfon ko'ryapsizlar. O'rindiqlari qiziydi, avtomatik korobka, laboy o'rindiq qiziydi yonida. Mashina hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan, zavodskoy holatda. Aytib o'tilgandek 3-chi pozitsiya nomerlari mana shu 93 kodi bilan 305 12 19. Qiziqqanlar telefon qila olasizlar. Narxini mashinaning Bir oy davomida Ramazon oyi munosabati bilan Sof savdo magazinida skidkalarimizni qabul qiling. Mana shu mahsulotlar og'riqlarni yo'qotib beruvchi mahsulot hisoblanadi. Bir hafta davomida tananing rangi bilan bir xil qilib turuvchi kremlar ham bor. Yurak kasallari bo'lishi mumkin. Pisarar kasallarini yo'qotib beruvchi mana bunaqa mahsulotlarimizni sovunlar bilan olinglar. Bo'g'im og'rig'i, har xil qo'ldagi og'riqlar bo'lishi mumkin. Kremlari, mazlari, mana bu kapsulalari bor. Yosh kattalar, ota-onalarimizga zo'r yordam beradi. Uglilarni yo'qotib beruvchi, yoshartiruvchi mana kollagenlarimiz bor, kremlarimiz bor, parashok ko'rinishdagisi bor. Agarlarimizni oyog'i sasiydigan agarlarimiz bo'lishi qanada kerak tuklarni yo'qotuvchi mahsulotlarimiz ham bor. Shu mahsulotlarimizga bir oy davomida Ramazon oyi munosabati bilan skidklarni e'lon qilamiz. Pastda nomer qoldiraman, aloqaga chiqinglar. 15.5 so'ralyapti. Albatta bu kami bor, kelishlar, sotilish bahosi emas. Realni har dollar bilan mashina narsa degor qilinglar, telefon qila olasizlar do'stlar. Sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi Gentra 2019-yilda ishlab chiqarilgan, oppoq svetdagi 63 ming yurgan 3-chi pozitsiya Gentra. Do'stlar, mashinaga gaz qo'yilgan ekan. Yurganini so'ragandim, 63 ming yur deyapti egalari. 3-chi pozitsiya ko'ryapsizlar, yuqorida lyuk, avtomatik korobka. Kraskasini so'ragandim, hozir ko'rsataman o'zim. Kumposols balonda ko'rib turganingizdek, koreyski kumposols balonga qo'yib qo'yilgan. Kraskasi mana shu eshikda, ozgina joyda deyildi. Mana shu oldi tomondami? Mana qirg'oqda bilinib turibdi, mana ko'ryapsizlar, mana shu yerdan tushgan ekan, mana shu qirg'oqda. Hamda mana shu karnizda. Mash qirg'oqmi? Mana. Bilinib turibdi mana qirg'oqda. Mana yetta bunday tushgan. Karniz qayerda keyin? Karnizdan shu kecha. Shu kecha. Karnizda bu yoqda mana. Mana shu yerda tamam, shu ikkita joyida petnosi bor ekan. Hop. Yurgan 63 ming. Mana salonni ham ko'rib ko'ringlar. Avtomatik korobka. Bluetooth media tizim. 2019 63 ming yurgan. Bari va bu yoqda mana lyuklari. Gazlari mana 1.5 ammoli motoriga 3-chi pokoleniya metan gazlar qo'yilgan. 63 ming. 63 ming probeda. Narxi nechta bo'ladi nima qaraqa? 2600 so'rayapti. Zapasga tushmagan, arxaning ochib qo'ydi. Zapasga tushmagan. Tekshirib olinadi bir qator. 12300 kami bor kelishamiz deyapti. Qiziqqanlar yozib nomerlarini beraman, aloqaga chiqib olasizlar. Mana 100 tali temir metan va buni tagida mana zapaslari yozuvlari bilan kelsa ko'ryapsizlar. Zapas esa foydalanilmagan. 12300 kami bor deyapsiz. 2600. 12600 ekan bo'lsa 12600 kami bor. Bu faqat naqdga berilami yoki barter variant kelishi bor? Barter bo'ladi varianti. Barteri bor, varianti yo'q. Qiziqqanlarga nomeringizni beramizmi? 99 deb. 99 kod bilan 460-01-66 ga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni egalarini o'zlaridan olasizlar. Pullari ham bor ekan mashinani do'stlar. Buni savdosi bo'lmadimi hali? Bermagan zat qolmadimizmi? Endi har kuni har xil savdoda. Telefon qilsa mashinani ustidagi o'r qilinadi. Telefon qilib o'rasizlar do'stlar. Lacetti so'raganlarga Qo'qon mashina bozoridan Lacetti'larni e'tiborlaringizga havola etamiz. 2012-yil ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiya avtomatik korobkadagi Lacetti. 350 ming yurdi deb aytib o'tyapti egalari. Balon holatlarini ko'ryapsizlar, yaxshi. Hozir buni kraskasini boshqasini bilamiz, qiziqqanlar aloqa chiqishlari mumkin. Mana gazlari, yiqollarni ko'ryapsizlar, bunaqa materialda yopishtirib, nima qilib qo'yilgan. Aka, shuni stop turing. Magnetofonni stop.
Ana salon. Çihol koruyuk. Hatta oturduğundaki üçüncü payısı. Centra. 350 mil dedizi. 350 mil. 350 mil bura beydi. Motor kada boy körüp yakana kaydı. Zor. Çıkım yok ha? Yok yemeydi. Yok. Yok yemeydi. Temir metan. Buru 8 motor. Buru 8 motor. Narkı neç bulak ya bunu? 7600 de az günü şükür abi. 7600 kamı bor gelişiladı. Ha gelişiladı. Gelişiladı. Variantı yok. Fakat nakdiye belirledi variantı yok. Bank bir ile uğradı. Bankten pula veriyorum deyse bir uğrası. Kızıkkarlarla numarız veriyoruz mu? Veriyoruz. Neçe? 90-055. 90 kodu bulan 055. 51-45. 51-45'e telefon kılıyla. Batafsızlı malumatını ilgilerini özlerden alıyla. Sodasını hep kollarımızı verme kendinize. Hali soğuda kılın ya. Hali soğuda soğumadı. Mazor gelin de çıktı. Mazor izbiyorsun. Telefon kılığı uğraslar. Hali soğudası bulmadı. Birincilerden bulup. Öyleydi. Geliştik. İmkaniyette bağırsızlardı. Lasetti'ni centra kılıngandan sonra geldiler ya bana dostlar. 2010 yılı işlep çıkarılırken Lasetti centra kılıngandan. Ozu bir çekeden hemen malumatını birin ketiliydi. Aytıp yetkizişlik hareket kılalımız. Videolarımızı ötkizmesine okurge çekiyorsalarız. Like basa videoları. Komentarada çıralı fikirlerini yazıp olduğu için esirlerden çıkmasını görüyorsunuzlar. Gaz koyulurken Bruce 8 motor uşa. Ne dedi? Lasetti motor. Bütün maşina ki ayıp hiç kanatın olsun. Maslayın. Bütün maşina motor hada okarıp yaşlı değil mi? Çıkım yok. Kiraskası karayın. Krila, kaput. Radno kaput. Hamas. Ha, yangi kuzu bosilgan, shunaqa mı? Yangi kuzu bosilmagan. Radnoy kapotlar krila olib qo'yilgan. Ha, shuda? Yangi kapot, yangi krila qo'yilgan. Plastik oldingi krila. Hamas yangi, radnoyda, sepilmagan. Sepilmagan. Xo'p, balon holatlari ham yaxshi. Nechi mil dedingiz? 177 mil. 177 mil yurgan. Shunki. Shunki qilingan. 177 mil. Probeyda mana saloni. Hop, mexanik karobka ikinci paysiyasi mi bu? Evet, ikinci paysiyasi. Chigol o'lik o'z davrida qilingan. Gazi temir ha? Gazi temir. Shunga qilingan. 177 ming yurgan. Balon holatlari yaxshi. O'sha orqalari, buyoqlari toza pechat. Demek toza deyiladigan mashina chunki oldilar ham o'sha yangi radnoy bosilgan. Shunaqami? Oldi ham radnoy bosilgan, keyin butun mashinaga almashtirilgan. Butun mashinaga jentra qilingan, zamonaviylashtirib, ha? O'sha 2010-yilgi Lasetti jentra qilingan bo'lsa, narxi necha pul aka buni? 8600 beradi. 8000 kami bor, kelishiladi. Xo'p. Buni faqat naqdga beriladimi yo barter variant kelsa bo'ladimi? Barter kelishi bo'ladi. Demak, realni xaridorlar bo'lsa kelishiladi. Qiziqqanlarga nomerimizni beramizmi? Necha? 94. 94 kodi bilan 589 589 1554. 1554 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni egalaridan olinglar. Savdosini bilsak bo'lamanki, bermaganingiz bo'ldimi? So'raganlar. 7200 dollarga bermas. Kamini qo'ysa berasiz, xudo xolasa. Bozor ijarasidan. Aga bitta ma'lumot o'rnida bizdan unsi bunisi kommentariyada so'rayapti. Men ham Lasetti'm bor, jentra qilmoqchiman. Qancha pul ketar ekan deganlarga ayta olamizmi qancha ketishini? Radnoy qilsa 8000 ketadi. 800 dollar, 1000 dollar ketadi. Demak, hamma yo'g'ini radnoy olib bosaman desa, 1000 dollargacha pul ketadi. O'sha oldin o'ziga. Oldin o'ziga. Oldin o'ziga 1000 dollargacha pul ketadi radnoy olib bosa. Atak septiraman, u bu qilaman, eskini olib nima qilaman desangiz, arzonroq bo'lishi mumkin, lekin baribir 500-600 dollarga bitadi unisi. Dostlar, Gentra 2019 yılı işlep çıkarılırken 3. payısı Oppoq svetteki Gentra. Hop, maşinaya bana injektörlük 4. paketli metan gazı koyulurken. 43 bin nezim yürüyen? 43 bin probeyde. Pult koyulurken. O balonları bana görüyorsunuzlar. Yaşı. Kraska top toza kampiyosu yok. Minşet tayyor deb aytib o'tyapti egalar. Yuqorida lük aytib o'tgandek, 3-chi pozitsiya mana bu yo'la e'tibor berdi. Aqua print qilingan ekan, bu yo'la aqua print. Bluetooth media tizim, avtomatik karobkasi, bari zavodskoy chexol oyoqdagi qo'lga solib qo'yilgan poliyalar ko'rasizlar. Chexoli ham bor aka. Chexoli ham bor mashinada. Chexoli uyga yetib qo'yadi, ikkinchisiga qo'yadi. Qo'shib beradilar. 905 pultlari bor. 905 pultlari bor mashinani bu yo'la ko'rasizlar. Aqua print qilingan, aytdik, orqalar ham shu komplekt tarzda qilingan. Xo'p. Orqada mana gazi, reduktor 4-chi pokoleniyaligini ko'rsatdik, temir metan 100 talik. Buni
Narxi necha pul aka? Zapaskalar tushmagan aka. Zapaskaga tushmagan. 12800 aka. 12800 kami bor kelishiladi. Yo, ko'p emas u. Ko'p emas, ozroq. Qanchaga beramiz buni? Qancha qo'ysa beramiz? 12400 ga berganmiz. 12400 ga berilmadi. Kamini qo'shganingiz berasiz, xolosa. Ichib ketmagan bankma kim qilib beriladi? Ha, oz-moz yetmagan joyga bank qilib beriladi. Qiziqqanlarga nomeringizni beramizmi? 99 kod bilan 085 89 89 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni egalarining o'zlaridan olinglar. Bozoringiz bersang-a. Bo'ldi, pasportga qo'yamiz. Lacetti ishki bozoriga Qo'qon mashina bozoridan 2011-yil ishlab chiqarilgan oppoq svetdagi Lacetti. Ikkinchi pozitsiyasi. To'rtta yangi balon qo'yilgan. 120 ming yurgan. Metan gaz qo'yilgan, kirasiyasi. Bitta 10 kanotda bor. Bitta oldi 10 kanotda bor, qolgan joyi toza. Kalinkada yo'q. Kalinkada yo'q. Bitta qanotda. Ha, 10 kanotda bor, qanoti chirib ketdi. 18 motor. Buni holatlari qanaqa? Motor qada bo'lib karobka? Motorlar ochilmagan. Hali ochilmagan. Texnik holati yaxshi. Ustoz ham qurib bo'laveradi. Ha. Hop. Balonlari yangi ekan. To'rtta yangi balon. Charm qo'y. Mana saloni. Ikkinchi pozitsiya. Yurganda qancha dediz? 120 ming deyilyapti. Magnitofoni, mexanik korobka. Ikkinchi pozitsiya. Yopib turaveran aka. Hop, mana. Ustali temir metan. Hop, hozir buni narxini bilamiz. Nomerlarini aytaman, qiziqqanlar aloqaga chiqib qolasizlar. Aka narxi necha pul buni? Narxi. Narxi 8000 kami bor kelishiladi. Barter bor, variant yo'q. Naqdga ili barterga kelishilaveradi. Qiziqqanlar 90 kodi bilan 556 73 74 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni egalarining o'zlaridan olinglar. Savdosini bilamizmi? Qancha berganingizni? Endi olasiz. Ertalab turibmiz, hali savdosi bo'lmadi, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar.